Y'ning 1 minus 8 sin kvadrat x ko'paytiruv kosin kvadrat x funksiyaning eng kichik musbat davrini toping. Bu funksiyaning eng kichik musbat davrini topish uchun dastlab uni quyidagi ko'rinishda yozamiz. Teng. Bu yerda biz quyidagi formuladan foydalanamiz. Sinus alfa ko'paytiruv kosinus alfa teng 1 taqsim 2 sinus 2 alfaga alfa. Mana bu formuladan foydalanamiz. Bu yerda mana sinus ko'paytiruv kosinus, lekin bu yerda kvadratlari bor. Dastlab uni quyidagi ko'rinishda yozamiz. 1 minus 8 sinus x ko'paytiruv kosinus x ning kvadrati. Umumiy kvadratga keltiramiz. Shundan so'ng buni o'rniga mana bu o'ng tomondagi ifodani yozamiz. Ya'ni 1 taqsim 2 sinus 2x ning kvadrati. Ham teng 1 minus 8 ko'paytiruv 2 ning kvadrati 4 sinus kvadrat 2x. Bu 4 lar qisqarib ketadi. Bu yerda 2 qoladi. 1 minus 2 sinus kvadrat 2x ni hosil qilamiz. Endi bu yerda darajasini tushirish formulasini qo'llaydik. Ya'ni sinus kvadrat alfa teng 1 minus kosinus 2 alfa taqsim 2 ga teng. Bu holda 1 minus 2 ko'paytiruv 1 minus kosinus 4x bo'ladi bu yerda taqsim 2. 2 lar qisqarib ketadi. Buni soddalashtirsak 1 lar ham yo'q ketadi, minus ga minus plus bo'ladi. Kosinus 4x ni hosil qilamiz. Kosinusning eng kichik musbat davri 2 ga teng. Uni x oldidagi songa 4 ga bo'lib, berilgan funksiyaning eng kichik musbat davrini hosil qilamiz. Demak, pi taqsim 2 hosil bo'ladi. Shunday qilib, bu funksiyaning eng kichik musbat davri pi taqsim 2 ga teng ekan. Navbatdagi misolga o'tamiz. Y teng sinus 6 darajada x qo'shuv kosinus 6 darajada x funksiyaning eng kichik musbat davrini aniqlang. Bu funksiyaning eng kichik musbat davrini aniqlash uchun biz dastlab buni ko'rinishini o'zgartiramiz. Shakl almashtiramiz. Buning uchun quyidagi formuladan foydalanamiz. A plus B ning kubi teng A kub plus B kub plus 3AB A plus B. Mana bu formuladan foydalanamiz. Bu yerda bu ifodani biz dastlab quyidagi ko'rinishda yozib olamiz. Sinus kvadrat x ning kubi qo'shuv kosinus kvadrat x ning kubi. Shunda mana A kub plus B kub ko'rinishga keldi. Bu ifodadan, tenglikdan A kub plus B kubni topaylik. A kub plus B kub teng. Mana bu ifodani chap tomonga o'tkazsak, A plus B ning kubi minus 3 AB A plus B. Mana bu tenglik hosil bo'ladi. Mana bizda mana bu ko'rinishdagi ifoda hosil bo'ldi. A ni o'rnida sinus kvadrat x, B ni o'rnida esa kosinus kvadrat x kelyapti. B. A sinus kvadrat x ga teng, B kosinus kvadrat x ga teng. Buni o'rniga olib kelib qo'yadigan bo'lsak, demak berilgan ifoda teng bo'ladi. Teng. Buni o'ng tomonini yozamiz. A plus B ning kubi. Demak, sinus kvadrat x qo'shuv kosinus kvadrat x ning kubi minus 3 sinus kvadrat x kosinus kvadrat x ko'paytiruv sinus kvadrat x qo'shuv kosinus kvadrat x. Buni yaxshi tomoni mana bu qavsni ichi 1 ga teng. Sinus kvadrat qo'shuv kosinus kvadrat 1 ga teng. Bu yerda ham bu qavsni ichi 1 ga teng. Bu holda bu ifoda quyidagi ko'rinishga keladi. 1 ning kubi 1 ga teng minus 3. Mana bu ikkitasini bitta qavsga kiritib yozaylik. Sinus x kosinus x ning kvadrati. Mana bu ifoda ham 1 ga teng. Demak, berilgan funksiya mana bu ko'rinishga keldi. Endi
Синус альфа көпайтыру косинус альфа. Бір тақсам 2. Синус 2 альфа формуладан пайдаланамыз. Мана берді. Оқалда бұ тең болады. 1 минус. 3 көпайтыру 1 тақсам 2. Синус 2х-нің квадраты. Ене бұ хамты өзіна батында тең. 2-ні квадраты 4. Дене 1 минус. 3 тақсам 4. Синус квадрат 2х. Енді дәрежені түшіріш формуласынан пайдаланамыз. Яғни құйдағы формуладан пайдаланамыз. Синус квадрат альфа тең 1 минус косинус 2 альфа тақсым 2-ге тең. Бұқалда бұй фаданы біз 1 минус 3 тақсым 4. Қаусы ішіда 1 минус косинус 4х тақсым 2 деп елішіміз мүмкін. О, бұны садыластырышымыз сан мүмкін. Лекін жауапыны тезірақ орышы үшін садыластырмаймызды. Ана бұ ифада демек косинуске бағылы болады. Фақат косинус 4х-ке. Косинусның ең кішігі мүсбет дәуірі 2π-ге тең. Х алдығы сонге болсек. Берілген функцияның ең кішігі мүсбет дәуірі келіп шығады. Шындай қалып, берілген функцияның ең кішігі мүсбет дәуірі π тақсым 2-ге тең екен.